Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Sizlar bilan hozir Moodle platformasiga fayllar yuklashni ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchi navbatda fanga kirib olishimiz kerak bo'ladi, ya'ni kursni tanlaymiz mana va kursni tanlaganimizdan keyin mana bu yerdagi tahrirlashni yoqish tugmasini bosib, tahrirlashni yoqib olamiz. Mana bizda kursimiz tayyor bo'ldi, ochildi. O'zgartirishga tayyor bo'ldi mana. Ko'ryapsizlar. Ko'rib turganingizdek, bu shunchaki ko'rsatish uchun ochilgan kurs bo'lganligi uchun mavzular nomi va boshqa qismlari to'ldirilmagan. Sizlarga shu yerda o'rgataman. Bu yerda yaxshiroq ko'rinadi, osonroq bo'lishi uchun. Demak, fayl qo'shish uchun birinchi qiladigan ishimiz kompyuterimizdan kerakli faylni topish. Masalan, endi shu papkada fayllarim bor edi, mana. Ko'ryapsizlar, birinchi navbatda Word faylni ko'ramiz. Aytaylik, mana shu faylni yuklamoqchiman. Buning uchun sichqonchani chap tugmasini bosib faylning ustiga tortaman. Mana ko'ryapsizlar, mana bunday shakl, mana bunday ko'rinish paydo bo'ladi. Tortaman va klaviaturadan Alt Tab tugmalarini bosaman. Birinchi Alt qo'yib yubormasdan Tab. Mana bunday holat paydo bo'ladi. Ko'ryapsizlar, bu yerda men ochib qo'ygan turli xil oynalarni ko'rish mumkin. Mana bu qimirlayotgan oq ramkachani ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, bu Alt tugmasini qo'yib olmasdan Tabni bosganimizda shunday bo'ladi. Men hozir Google Chrome'ga o'tishim uchun mana shu oq ramkacha o'sha Google'dagi, ya'ni Moodle platformam ochiq turgan brauzerdagi oynada bo'lishi kerak. Va shu oynaga kelgandan keyin mana Tabni bosyapman, ko'ryapsizlar, yuryapti. Menga kerakli oynaga kelgandan keyin Tabni ham Alt tugmasini ham qo'yib yuboraman. Mana bunday holatga keladi. Endi mana qanday holat yuzaga kelgan ko'ryapsizlar. Add files here degan yozuv chiqdi, ya'ni faylni shu yerga joylash. Sichqonchani chap tugmasini hamon qo'yib yuborganim yo'q. Ya'ni Alt Tab tugmalarini bosgan paytda ham qo'yib yubormasligimiz kerak. Shuni esdan chiqarmanglar. Va mana shu holat kelgandan keyin qo'yib yuboramiz. Ko'rdinglar? Ko'k bir ko'rsatkichi to'lib mana faylimiz joylandi. Bu Word faylidi bu. Endi boshqa fayllarni ko'ramiz. Yana o'sha papkaga o'taman. Aytaylik PDF fayl mana menda PDF fayllar bor. Bu ham xuddi shunday sichqonchani chap tugmasini bosib qo'yib yubormasdan tortamiz. Alt Tab tugmasini bosib modulga o'tamiz va kerakli joyga olib borib qo'yib yuboramiz. Mana ko'rdinglar, endi PowerPointda ishlangan faylni ko'ramiz. Mana slayd PowerPointda ishlangan prezentatsiya fayl. Bu ham xuddi shu usuldan foydalanamiz. Sichqonchani chap tugmasini bosamiz, qo'yib yubormasdan tortamiz. Alt Tab bilan kerakli oynaga boramiz va faylni qo'yib yuboramiz. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, fayllar o'sha ketma-ketlik asosida tushib keldi. Endi bularni joyini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, nima qilamiz? Mana yonida ko'ryapsizlar, mana bunday belgi bor, to'rt tomonga qaragan strelkaga o'xshash. Aytaylik, slaydni siz eng birinchi yorib chiqmoqchisiz. Shuning ustiga olib kelamiz. Mana sichqonchani ko'rinishi o'zgardi, kursorni ko'rinishi. Sichqonchani chap tugmasini bosib qo'yib yubormasdan yuqoriga suramiz. Pastga surmoqchi bo'lsak, bosib pastga tortamiz. Mana shunday almashtirib yurishimiz mumkin. Endi aytaylik, bu mavzudagi faylni bu mavzuga olib o'tishni ham xuddi shu usuldan foydalanamiz. Bosamiz sichqonchani chap tugmasini qo'yib yubormasdan tortamiz. Mana bu yerga kelganimizdan so'ng orqaga soya ko'rinishida o'tarib qo'yib yuborganimizda shu yerga keladi. Buni bu yerga olamiz, masalan. Mana shunday xohlasa yana mana joyiga qaytarib qo'yamiz. Bu yerda bir narsaga e'tibor berishlaringizni iltimos qilardim. Bu shaklda, ya'ni bu usul bilan fayllarni yuklaganimizda
Faylımız hacmi 50 MB'dan aşmayan bo'lishi kerak. Umuman modulga har qanday fayl yuklaganimizda faylımız hacmi 50 MB'dan aşmayan bo'lishi kerak. Ve ikinci bir muammo bor bu yerda. Bunday usul bilan yuklaganimizda fayllardagi O va G harflari O va G ga aylanib qoladi. Ya'ni lotin alfbosida tutuq belgisi esa yo'qolib qoladi. Shularni to'g'rilab qo'yish mumkin. Ya'ni mana ko'ryapsizlar, fayl nomini yonida qalamchi belgisi turibdi. Xohlasak shunga bosib bemalol umuman mavzuga boshqa nom qo'yishimiz mumkin yoki tushib qolgan belgilarni joyiga qaytarib qo'yishimiz mumkin. Belgini yozgandan keyin albatta enter tugmasini bosish kerak yoki nomni o'zgartirgandan keyin bo'lmasa saqlanmaydi. Masalan, mana bu yerda ro'yxati so'zida O bo'lishi kerak. Qo'shimchalarda O bo'lishi kerak. Mana aytaylik, endi buni nomini umuman o'zgartirmoqchi bo'lsam, yana ustiga bosaman va Etnos va Epos degan nom bilan qayta saqlayman. Mana ko'rdinglar, oldingidan biroz shakli, mana belgisi o'zgarib qoldi. Bundan xavotir olmaslik kerak. F5 tugmasini yoki mana bu qayta yuklash tugmasini bitta bosganimizda yana o'z joyiga qaytib qoladi. Bu hech qanday muammo tug'dirmaydi. Demak, hozircha shu fayllarni eng oson usulda modul platformasiga yuklash mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.